Men uni borib jag'ini yoraman. Qarab turasan. Yo, o'zingni bos. Asabni saqla. E, gapirma sen ham, bos! Bos. Bos! Qayerga bosasan, e, bos? Bos! Hozir men uni tushib jag'ini yoraman, qarab turasan. Nimcha unaqa Aka, vahimасан, qanisan? Bo'ldi, o'zingni bosib ol. E, chush! Chush! Nima bo'ldi? Chush! Bo'ldi, nima qilyapsan? Men seni! Men seni! Ey, Ey, qoch! Qoch! Charchadim ham menda. Ma aziz, bo'ldi-da endi, bo'ldi-da. Avvalo hech kimsani boshiga ish tushmasin. Ish tushsa agar boshiga, chin do'stlari qochmasin. Qochsalar chin do'stlari yana Endi maraz! Maraz! Nima bo'lyapsan endi? Bo'lish bo'ldi qilish endi. Aytdim-u, men sizlarga ishonardim, kelishinglarni bilardim. Ko'rdingmi? Kelishimizni bilgan bu. Atay chaqirgan. Bo'lmaydi bu. Qachongacha bunaqa? Men sizlarni Alloh uchun yaxshi ko'raman, do'stlarim. Chin do'stlar yo'g'ingda do'st, yiqilgan chog'ingda do'st, bemor bo'lsang holingdan xabar olsa shunda do'st.